Szavarban. Itt a szavarban, itt a szavarban. Csapatna taposó csomagoknak is kell szavar. Assalomu alaykum azizlar, bu Zo'r TV. Men Rustambek Xudoyberganov. Biz esa har doimgidek bitta savol bor loyihasini ochiq deya e'lon qilamiz. Bugungi mehmonimizni tanishtirish uchun 30 daqiqalik efir vaqt ham kamlik qiladi, chunki ular juda ham ko'plab ijod yo'nalishlarida ijod qiladilar. Shuning uchun bir so'z bilan aytadigan bo'lsak, O'zbekiston Respublikasi fuqarosi Alisher Uzoqov. Assalomu alaykum. Alaykum assalom, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Rahmat, xush ko'rdik sizni loyihamizda. Rahmat, rahmat, xush vaqt bo'ling. Ajoyib bo'lgan topshiriqlar, savollar, hamma-hammasi mujassam. Buning barchasi esa sizni kayfiyatingizni ko'tarish uchun, qolaversa tomoshabinlarga quvonch ulash uchun tayyorlangan. Sizga shartlarimiz haqida qisqacha to'xtalib o'tamiz. Xo'p. Ko'rib turganingizdek, bizni stolimizning ustida yeguliklar, ichimliklar yo'q, bor yo'g'i savollar va topshiriqlar. Uni yeb bo'lmaydi bilan. Endi ko'rsatuvdan keyin harakat qilib ko'ramiz, mazasini keyin aytamiz. Va mana shu topshiriqni tanlaganingizdan keyin savol ham olasiz. Savolga javob bersangiz, topshiriqni bajarish sizning zimmangizdan soqit bo'ladi. Bordi-yu, savolga javob topa olmasangiz esa, belgilangan topshiriqni belgilangan tartibda bajarishga majbur bo'lasiz. Ikkita yordamimiz bor. Birinchisi, biror bir do'stingizga yoki yaqiningizga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin savolni javobini bilish uchun. Ikkinchisi, o'zingiz bajara olmagan shartni biror bir insonga yuklatishingiz mumkin. Ko'chadanmi, o'tgan ketgan insonlardan. Bir etishim iltimosim, o'rningizga bajarib berasiz. Bajarish imkoniyati bor. Shartlarimiz tushunarli bo'lsa, biz loyihamizni boshlaymiz. Tushunarli, boshladik. Bitta savol bor. Xo'sh, qani bir chekkadan endi topshiriqni tanlab berasiz, Alisher aka? Avval topshiriq-da. Qiziqishinda topshiriq. Xo'p, mana bir chetdan boshlaymiz. Savolni olamiz. O'zim o'qiymanmi? Topshiriqni siz o'qiysiz, savolni esa men o'qib eshittiraman. Hoppa. Latifani rivoyat qilib aytib berish. Rivoyatda latifa qilib aytib berish bo'lsa boshqacha bo'lardi menimcha. Balki siz uchun maxsus o'zgartirarmiz shuni. Demak, savol. Otalar nimani har doim bolalarga beradi, lekin onalar bera olmaydi. 10 soniya vaqt ajratilgan bizga o'ylash uchun. Onalar bera olmaydi, otalar beradi. Otalar o'sha narsani. Faqat otalar beradi. O'zingizni bir ota sifatida bir tasavvur qilib o'ylab ko'rasiz, mantiqan. Yaxshi savol. Vaqt tugadi va biz Alisher Uzoqovning javoblarini kutamiz. Bizning savolimiz ancha o'ylantirib qo'ydi ijodkorni. Bu yerda endi menimcha hozir ikkita variant kelyapti. Bittasi endi bittasi boy aytganimdek biroz osonroq, ya'ni pul degan variant bor. Pulni onalar ham beradi. Otalardan olib oldim. O'shada otalardan olib beradi baribir pulni. Ikkinchisi, ya'ni o'sha farzand tug'ilganda unga o'sha o'zini ismini, ya'ni otchество deydi, ism sharif. O'sha o'zini ismini kak Palonchiyevich yoki Palonchining o'g'li degan narsa. Onalar bera olmaydimi buni? Yo'q, bunaqasi bo'lmagan-da hali tarixda bo'lmagan. Demak, bu javob to'g'ri. Bravo! Tabriklaymiz. Yomon qilaman-da. To'g'ri javob bilan sizni tabriklaymiz. Bu shunchaki boshlanishi, qizishtirib olish uchun. Mana. Keling, buni olib qo'yamiz. Bitta savol bor. Davom etamiz azizlar. Topshiriq tanlay. Mana endi yana topshiriq. Shu bir chetdan yana navbat ketaveramiz bo'lmasam. Baribir hammasini payti kelib tanlashingiz kerak. Faqat yolg'on gapirish. O'zi umuman olib qaraganda yolg'on ko'p ishlatasizmi? Yo'q, yolg'on so'zlash juda qiyin menga. Lekin hozir nima qilamiz? Demak, savol juda ham uzun ekan. Alisher aka yaxshilab e'tibor bilan eshitasiz. Uzun savollarga ko'proq vaqt beringlar-da. Bo'ldi, yana bir soniya qo'shib beramiz, 1 soniya bo'ladi. Topish kerak bo'lgan narsa inson a'zosi hisoblanadi. U har 100 kunda almashib turadi. Bir tomonda 50 ta 100 tacha, ikkinchi tomonda esa 100 ta 150 tacha bo'ladi. Savol, bu nima? 10 soniya va men tomonidan berilgan yana 1 soniya bonus. Uzun bo'lganiga savol.
Xo'p. 100 kunda almashadi? Variant nima haqida gap ketyapti? Vaqt afsuski, javob yo'q. Cho'zilmaydi, u tugadi. Endi tan oling, mayli, mag'lubiyatni tan olish ham mardlik. Ha, tan oldim. Topshirilmaydi o'zi. Faqat yolg'on gap. Faqat yolg'on gap. Juda qiyin topshirig'ini bajarishga majbur bo'ladilar. Bu kipriklar edi. Kiprik, birinchi variant bor edi. Nega aytmading? Birinchi variant. Endi kiprik nima anu? Sanab chiqmagansiz ishni. Yo'q, almash har 100 kunda o'zgarishlar hamarim yo'q. Mana hozir ko'pchilik tomoshabinlar uchun ham bu menimcha foydali ma'lumot bo'ldi. Demak, savollar hammasi 12 ta savol. Va har biriga noto'g'ri javob. Bittasi to'g'ri bo'lsa ham hisobga o'tmaydi. Boshladik. Ismingiz? Latofat. Tug'ilgan yilingiz? 72-yil, 1972-yil. Qayerda tug'ilgansiz? Londonda. Asl millatingiz? Tatar. Ko'rinishingiz ham mos. Latofat Londonda tug'ilgan tatar, yomon emas. Nima ish qilasiz? Sportchiman, boksyor. Bokschi. Jinsingiz? Erkak. Latofat bo'lgandan keyin ayol bo'laman dedingiz. Yo'q, erkak kishiga Latofat ismi qo'yilgan Londonda endi. Yo'q. Jinsingizni ham aldashingiz kerak-ku. U Latofatnikini aldiman nima hozir? Ha, Latofat bo'libdi. Hozir Alisherga jinsi emas u. U Latofatni jinsi. Latofatni jinsi nima bo'lishi mumkin? Erkak bo'ladi. Ayol bo'lmaydi. 7-chi savolimiz. Mening ismim nima? Sizniki nima? Sanobar. Siz ham erkak ishchisiz. Yo, meni jinsim haqida so'ralmagan ekansizki, ko'rsatuvimizning nomi. Ko'rsatuvingizning nomi? Nimaga o'xshayapti? Ikkita savol bor. Toj Mahal qayerda joylashgan? Madagaskarda. Romeo va Juliet asarini yozgan adib. Endi buni hamma biladi. Alisher Navoiy. Shu biznesda shogirdlaringiz kimlar? Shu biznesda shogirdlarim juda ko'p. Ulug'bek Rahmatullayev, Rayxon, qo'shiqchilar ko'pincha menga shogird tushgan. Munisa Rizayeva shogirdim. Yana Shohruxxon, Adis Rajabov mani birinchi shogirdlarimdan biri. Mana shu hozir aktyorlik sohasida yaxshi ijod qilayotganlarni deyarli hammasi menga shogird, ustoz deyishadi. Sizni maktabingizni olgan? Latofat aka, siz mani ustozimsiz deyishadi. 12-chi oxirgi savolimiz. Mayk Tayson kim? Mayk Tayson u aktrisa. Mashhur Gollivud yulduzi demoqchi. Mashhur Gollivud aktrisasi. Bravo, tabriklaymiz. Barcha savollarimizga noto'g'ri javob bera oldingiz. Yolg'on gapira oldingiz. Gapira oldingiz. Bitta savol bor. Bitta savol bor loyihasi davom etadi. Alisher Toxtanchidan beri bir narsani so'rayman deb yurardim. Qo'rqib qoldim. Imkoniyat bor deb so'rab oling. Ko'ndir Jaroqiy ijodini kuzatib borasiz, yaxshi ko'rasiz shu ijodkorni. Umuman mana shu ijodkor haqida ham to'xtalib o'tsangiz, chunki men faqat sizning Instagram sahifangizdan bilaman. U mana shu ijodkorni o'zingizga manzur bo'lgan to'rtliklaridan biri o'qib bersangiz, men nazarimda tomoshabinlarga ham qiziq bo'lardi. Ko'ndir, lekin men aytaman, uni shoir deb aytib bo'lmaydi bu ko'ndir. U chunki u yozadigan narsalar u she'r emasdi. Sher ham deb bo'lmaydi. Fikrlar jamlanmasi. Nimadir de. Tuyg'uni siz qaymoq bilan yeb ko'rganmisiz? Sanab turgan paytingizda iltifot qilganmisiz? Kun qaradi menga, tun ham qo'shildi, buralib oy ortidan darmon izladi. Qoyil, juda bir chuqur ma'no. Endi buni tushunish uchun ham o'zgarishi bir tushunchalar, bilim kerak, aydirlar. Hech narsani tushunmagan bo'lsangiz, xavotir olmang. Men ham tushunmadim. Daryoni kechib o'tdim, kapalagim yerda yurib ketdi. Bale. Daryodan qaytganimda kapalagim yerda qoqilib ketdi. Qoyil, qoyil. Tahsinga sazovor bo'lgan satrlar, Mundir Jarrohiy ijodlaridan.
Bor yo'q ikkita topshiriq qoldimi buni? Namchi bugun juda ham tez kechyapti jarayon. Endi savollar o'zi. Professorlar bari tanishdi, tezlashtirib. Savollar unaqa katta qiyinchilik tug'dirayotgani yo'q. Topa olmagan savollarim ham, lekin o'sha javoblari menda bo'ldi-da. Davom etamiz. Xayolingizdan o'tdi-a? Qo'shiqni har xil holatda aytish qanaqa bo'ladi? Ya'ni mana ko'rgan bo'lsangiz, topshirig'ingiz tagida yana topshiriqchalar bor. Mana bunday. Hammasini ko'rsatib qo'ymay oldindan. Qiziqarli holatlar va yozilgan holatlarda tushib olishingiz kerak. Men almashtirib turaman. Siz o'sha jarayonga mos holatga tushasiz. Tushunarli. Hali bu eksperimentni qilmaganmisiz ijodingizda? Yo'q, yo'q, hali bu ish bo'lmagan. Lekin u yerda bilmayman qanaqa holatlar. Harakat qilib ko'ramiz. Endi oldin savol. Ha, balki yetib bormasiz bu jarayongacha. Bu savolni ham javobini toparman. Savol. 69 va 88 orasida qanday bog'liqlik, bir xillik bor? Hayron bo'lib qaramay mana. O'zingizga ham berishim mumkin, hozir shunaqa savol. 69 va 88 orasida qanday bog'liqlik, bir xillik bor? Vaqt ketdi. Qarang, yaxshilab qarang. Xo'p, 69 va 88 orasida nima bir xil? Bir qarashda umuman bir-biriga o'xshamaydigan sonlari. Endi to'g'risini aytsam, men matematikaga juda yo'qman. Agar bir hisob kitob bilan bog'liq bo'ladigan bo'lsa, javobi men buni aniq topa olmasligim aniq lekin. Variant berarsiz-ja bo'lmasa. Qo'shib ko'rsa ham 6 ga 9 ni qo'rsa 15 bo'yapti. 8 ga 8 16 kelmayapti. Yo'q, bo'lmayapti. Men bu kartochkani bejizga qo'lingizga bermagandim, Alisher aka. Agarda mana shu sonlarni teskarisini qilsak ham xuddi shunaqa sonlar kelib chiqadi. Tushunarli. 88 ham o'zgarmaydi, 69 ham o'zgarmay qoladi. Mana shunday birozgina chalg'ituvchi savol edi va bu savolga javob topa olmagan Alisher Uzoqov bilan karaoke'ga yo'l olamiz. Ketdik. Aziz tomoshabinlar, ko'rib turganingizdek biz maxsus karaoke kuylash uchun mo'ljallangan maskanga yetib keldik. Alisher aka, xush kelibsiz. Ancha bu maskan sizga notanish emas, tez-tez karaoke'ga borib qo'shib kuylab tursangiz kerak. Yo'q, ancha bo'ldi lekin kuylamaganimga karaoke'da. Bugun unda biz topmaymiz sizni qalbingiz tilagini. Hozir karaoke birozgina boshqacharoq variantda, ya'ni aytib o'tganimizdek holatlarga tushgan holatda ijro etiladi. Marhamat, Alisher aka, qo'shiqni afsuski sizda tanlash imkoniyati yo'q, shuning uchun men ijodiy jamoamiz bilan maslahatlashgan holatda Samandar ijodda o'rin egallagan Sevgi fazosi taronasini tanladim. Qarshi emasmisiz? Tak tak tak. Samandarga xafa bo'lmaysiz, o'g'am. Uzr. Dog'lardek matonatda
Tayman senga daryodek joshqin bo'lsangi bo'lmara badanga manfali bo'lsang sen uchun sakrifa uchun vaqtda bera senga fazosunda uchalar topdi hayolda yulduzni quchganlar ko'pdir Kuşkanlar koptar, hattaki dengizle tümüge şongup, rastlede kafadan hoşkanlar koptar. Hoşkanlar koptar. Uff! Savallara geçiriyor oke. Ben de yapıyorum, tutkuzup koydum, mecbur mu? Yıkılap mı? Nasıl o açıdan var, yanı? Sevgi fazlasında üçgenler kur Hayalda yıldızla eller kur Kuşkanlar kur Hatta kide gizim geç olmuş Aslında o adam kuşkanlar kurtar Kuşkanlar kurtar Karogina uch kishi kelmay qoldiz, biroq kuylashlaringizdan keyin yaxshi kuylayman, menga yoqdi bu ish. Alisher aka, ha, bittagina bundan ham dardliroq qo'shiqni eshitganman. Lekin bu ikkinchi o'rinda siz hozir kuylagan oxirgi yig'lab aytgan. Birinchisi alamlar degan tarona, yaqin ikkinchi o'rinda bu marg'i balandi. O'sha stilistikada bo'ldi. Demak, shartimiz a'lo darajada bajarildi. Qoyil, qoyil endi aktyorlik mahoratlariga tan bermasdan iloji yo'q, lekin bu hali hammasi emas, yana Joyimizga qaytib boramiz. Yana bitta shartimiz qolib ketgan edi, shuning uchun mana mashinani taylaylik, ketdik. Bitta savol bor. Bitta savol bor loyihasi tobora nihoyasiga yetib bormoqda. Biz mana hozirgina karaoke'dan qaytib keldik. Alishdagi taassurotlar qanday? A'lo darajada zo'r. Ajoyib. Mazza qildingiz. Yoqdi menga o'sha. Faqat kamlik qildi ozgina. Mayli, kelasi safar yana qo'shib beramiz, bonus qilib. Demak, eng oxirgi Jarayon bu. Hozir eng qiyin tanlov jarayoni. Mana shu yerda turgan topshiriqni tanlashingiz kerak. Juda qiyin. Topshiriq tanladik. Arzon narxdagi predmetni qimmatga sotish. Ana. Uni u ish man qilishim kerak? Albatta, arzon predmetni qimmatga sotish. Menimcha sizga bu holat notanish emas. Baribir inson yashagandan keyin oldi-sotdi ishlari bo'ladi. Hech o'zingiz sotuv masalasida qandaysiz? Biror bir narsangizni sotmoqchi bo'lsangiz, qimmatga sotib olganmiz, shu paytgacha arzonga berib yuborasiz mumkiningiz bo'shlik qilib. Sotuv avtomobil sotamiz ayrim paytlarda. Juda arzon ketadi lekin. Juda arzon ketadi. Lekin umid qilamanki, bugungi buyumimiz albatta qimmatga ketadi. Hozir esa savol. Savolni o'qiyman-ku, javobini topib qo'yaman. Shu qo'rqib turibman, javobini topib qo'ysalar, ko'rsatuvimiz shunday yo'sinda tugab qoladimi deb. Mayli. Agar kechasi soat 12 da Yomg'ir yog'ib turgan bo'lsa, 72 soatdan so'ng quyoshli ob-havo bo'lishi mumkinmi? Savolni juda ham antiqasi ekan. 10 soniya vaqt. Kechasi 12 da yomg'ir yog'ib turgan bo'lsa, 72 soatdan so'ng quyoshli havo bo'lishi mumkinmi? 72 soat degani bu 3 kun degani. 3 sutka. Afsuski 10 soniya vaqt ko'z ochib yumguncha o'tib ketdi va Biz Alisher Uzoqovdan javobni kutamiz. Topa olmadim. Nima ekan? Alisher Uzoqovning matematika o'qituvchilariga alangali salomlarimizni yo'llab qolamiz. Men boy etdim-ku matematikadan. Eng sevimli o'quvchilari bo'lgansizlar sizlar. Ha, hisob kitobga yo'qroqman. Bu hisob kitobga aloqasi bor savol. Bor, bor ekan. Bor ekan. Demak, to'g'ri javob yo'q. Sababi
72 soat 3 sutka bo'ladi. Kechqurun soat 12 bo'lib yana qaytib keladi. Quyosh chiqishi mumkin emas, chunki tun bo'ladi bu payt. Shunday bir mantiqiy savol edi. Ob-havo qanday bo'lishidan qat'iy nazar, baribir quyosh chiqmaydi bu paytda. Demak, Alisher Uzoqovga biz rosa ko'p o'yladik, nima buyum berishni va oxirgi to'xtamimiz mana shu qo'limda turgan bizga yaxshi tanish bo'lgan foydali vosita skotch. 30 mingga sotib kelishingiz kerak. 30 ming? Kim oladi hozir mana skotch 30 mingga? Iltimos olinglar, mana shu skotchni ketdik. Bitta savol bor. Start beramizmi shartga? Start. Odamlar ham ko'p emas, lekin topamiz baribir xaridorni. Ketdik. Ketdik. Skotch bor, olasizlarmi skotch? Shu skotchni sotishim kerak. Olasizlar? 50 ming. Boshlang'ish narxida. Qancha berasiz? Sizlarda qancha o'zi skotch? 500 so'm. 20 19 yarim ming ham qo'yadim ustiga. Ha, bu chet ellik. Yaxshimisiz? Tinchmisiz? Charchamaysiz? Skotch bor, olasizmi? Yo'q, rahmat. Nega? Bor skotch o'zimda. Nechi pul sizlarning? Sotiladigan emas, o'zimiz ishlatadiganmiz. Sotilgani ham qo'yib qo'ymaysizlarmi? Yo'q, skotch sotmaymiz, rahmat. Skotch bor. Kelinsin, ha, mana, mana. Hozir auksion boshlab yuboradilar menimcha, kim ko'proq beradi. Odamlar yig'ib olib. Mana, muxlisingiz bor ekan. Mana, men topdim, xaridor topdim. Bu o'zi. Bu xaridori mancha puli yo. O'zini, pul nima qiladi? Pul o'zida emas-ku, endi pulni oldi. To'g'rimi? Kimdan oldi pulni? Bek ekamdan. Bek ekamdan? Aka, u akasidan. Ana akasi naqadar haligi, mana shu skotchi. Faqat bitta shart bilan olyaptilar, Alisher aka. Selfie tushishingiz kerak. Selfie tushsiz keyin sotib olasizlar, ha? Bo'lmasam. Mana 50 ming so'mga, 50 ming so'mga men shu skotchni sotib oldim. Sensatsiya, bu dunyodagi eng qimmat sotilgan skotch sifatida tarixda qoladi bu skotch. 20 ming deyishyapti, mana skotch senga. Alisher Uzoqdan olganman desan, 50 ming. Birinchi biznesim. Ishonishmasa, selfini ko'rsatsan. E, men ertaga uyimga nalog uydan kelishmaydi, nechta. Mana 50 ming so'mga skotch sotildi. Marhamat. Qani, tekshirib ko'ray bu anu postakammi? Kim, o'zim selfie qilaman. Haqiqiy ekan. 50 ming. Li Ming'a ana bebaho bo'lgan selfilarni skotch ishlatyormaydi endi. Bitta savol bor. Hurmatli tomoshabinlar, bitta savol bor loyihasi orqali guvoh bo'lganingizdek, Alisher Uzoqov dunyo tarixida eng qimmat skotchni pullashga muvaffaq bo'ldilar. Mana ko'ryapsizmi Alisher aka, men sizga aytgan edim, sizni ochilmagan qillaringiz hali juda ham ko'p degandim, ishonmadingiz. Ko'p, ko'p ekan. Bugun mana shu kun bir nechtasini yana kashf qildik. Lekin bu hali hammasi emas. Cheksiz imkoniyatlar sizni ichingizda yashirin. Bor, bor. Shuning uchun sizni yana ham ilhomlantirish maqsadida Zo'rtava ijodiy jamoasi Zak Production nomidan mana shu sertifikatni berishga qaror qildik. Favqulodda holat payti o'zini yo'qotib qo'ymaganligi uchun Alisher Uzoqov taqdirlanadi. Favqulodda holatlar ko'p bo'ldi bugun. O'zingizni yo'qotib qo'ymadingiz. Otuvchilik deydimi, xonandalik deydimi, hammasini epladilar va bugungi loyihamizni a'lo darajada o'tishiga hissa qo'shdilar. Sizga tashakkur aytamiz. Qimmatli vaqtingizni ayamasdan tashrif buyurganligingiz uchun hammasi uchun rahmat. Qo'ldan kelgancha harakat qildik. Asosiysi mana shu bitta savol bor ko'rsatuvini mana shu soni muxlislarimizga ma'qul bo'lsa bo'ldi. Biz o'zimizni baxtli his qilgan bo'lardik. Hatto 50 mingga sotdim-a, lekin. Hali ham ishongingiz kelmayapti. Demak, azizlar, mana shu juda ham ko'tarinki bir holatda sizlar bilan ro'parasi bir haftaga xarlashib qolamiz. Men Rustambek Xudoyberganov, bu bitta savol bor loyihasi edi. Yana Zo'rtavada uchrashguncha, xayr. Bitta savol bor. Mana 50 ming qani Alisherga? Menda nima qilaman? Bera olmaysizmi qaytib? Kimga? Olgan odamga bera olish kerak. To'g'rimi? Endi bera olmaysiz. Ostan sotdim o'ylasin. Yo'q, berish kerak. Uni qaytarib bergansiz. Ammo qayerdan topaman endi? 50 mingni qanaqa vijdoningiz qiynalmaydi buni ishlatishga? Yetmadingizmi? Uxladim hozir. Chaqiringlar, chaqiringlar, berib yuboringlar. Qattan topaman. Bitta. Bor yo'qi bitta. Bitta. Savol bor.